O'z umuman bu savolni bermaganimiz yaxshi. Ko'p do'stlarimdan voz kechgan. Siz qatta oldingiz bu gapni? Keltirib bera olasizmi? Nimadir g'iros yig'laganlar odamlar o'zingni bos deb qilganlarida keyin ozgina xafa bo'lib qolishgan bir-birligidan. Faqat onam uchun emas, o'zimiz uchun qilganmiz, nima bo'lganda Abdulla Avloniyni avlodidan. Endi dadam uni partnyor sifatida rashk qilaman deganlar. Bu savolingiz yoqmadi. To'z bilan aytib bera olmayman. Ko'rsatuvimizning bugungi sonida sizni taniqli ijodkorlarning farzandlari bilan tanishtiramiz. Oldindagi daqiqalarda ularga yaqinlari bilan bog'liq sirlarni oshkor etishadi. O'z yo'nalishiga ega bo'lgan san'atkor Ohista Jamshidni ko'pchilik yaxshi taniydi. Ohista bugun onasi, O'zbekiston xalq artisti Gavhar Zokirova haqida gapiradi. U onasi va dadasi Jamshid Zokirovga bag'ishlab qo'shiq kuylagan. Ohista shu qo'shiq tarixi haqida so'zladi. Ulug'bek Hamdamni ko'zlarimning oqi degan she'r edi. Uni ko'rganimda shu she'rni onam bilan otamni esladim. Chunki u she'rda to'g'ridan-to'g'ri ular haqida deya olmayman. Lekin undagi so'zlar xuddi ular haqida, ikkovi haqida. Undagi og'riq xuddi onamni shu yo'qotishlardan keyingi og'riqlari o'ta ko'p narsalar qo'shilib ketgandi. Uni faqat o'zim bilaman. Shunaqa bo'lib qoldiki, ular to'g'risidagi qo'shiq bo'ldi. Onam ham onamga juda yoqdi, lekin uni bir tarixi ham bir qiyin bo'ldiki, bu qo'shiqni chunki boshidagi boshqacharoq edi. Birinchi varianti umuman boshqacha edi, juda og'ir, juda ham bir mungli, onamga juda yoqqan boshida yig'ladilar ham. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Qozim Qayumovning qizi Ziyoda Qayumova istidodli dizayner hisoblanadi. U hozirgi kunda boshlovchilikda ham o'zini sinab ko'rmoqda. Qiziq, u qo'shiq aytishga urinib ko'rganmi? Qo'shiq borasidagi istidod men bilan kichkina opamda bor. Va Adajonimlarga o'sha opamlar oliygohga kirish paytida meni shu konservatoriya kirmoqchiman Adajon deganlarda odamlar yo'q deganlar, bu haqida hattoki o'ylamagin deganlar. Chunki bu aytishadi san'ati noni qattiq deyshadi-ku. Shuning uchun qizlarini, farzandlarini ularga o'xshab qiynalishni xohlamaganlar. Ya'ni biz qiz bola bo'lganimiz uchun ham baribir boshqacha. Agar erkak kishi bo'lganimizda balki qanaqadir mayli harakat qilib ko'r degan bo'lardilar. Keyin men ichimdagi mana shu orzuni ko'mganman. Chunki opamlarga ruxsat bermadilar, demak menga ham ruxsat bermaydilar-da va bu haqida hattoki og'iz ham ochmaganman, lekin baribir san'at sohasidan ketganman. Dizaynerlik ham, libos dizayneri bo'lish ham san'atning bitta yo'nalishi. Quyoshsiz bizga nurlashgan, tojimsiz boshimga yarashgan. Quyoshsiz bizga nurlashgan, tojimsiz boshimga yarashgan. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ilhom Farmonovning o'g'li Islom Farmonov bugun san'atda tetaboya qilmoqda. Ilhom Farmonov Islomning xonandalikni tanlashiga qanday munosabat bildirgan? Tomosha guruhiga borganman, rahmatli birinchi ustozim Shomurod Farmonov mana dodajonimlar, onam madalarning uylarida ko'p bo'lardim. Borganimda pardalanib pultlarni ushlab olib, konsert qo'yib beraman sizlarga, hozir to'xtab turinglar, konsert qo'yib beraman deb turib, pardalarni surib, ochib, padakonik bo'lardi chiqqan.
Endi shu qarsaychalikda gul bermaysizlarmi, gul beringlar deb mana shunaqa hazilda qilib, yoshlikdan san'atga bo'lgan qiziqishim juda ham kuchli bo'lgan. Menga haliga erkinlik kerak. Havo kerak. Qancha havo kerak? Ana, tuvay to'la gul. Kuni bilan kislorod taratadi. Bir o'zing maza qilib nafas olasan. Firdavs Rejametov aktrisa Fatima Rejametovaning o'g'li. U hozirda O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida ta'lim olyapti. Demak, Firdavs ham bo'lajak san'atkor. Qiziq, uning bu tanloviga onasining munosabati qanday bo'lgan? Mani ota-onam men qilgan vibrimga doim podjerka berishardi. O'zimga qo'yib qo'yishardi. Sen уже yosh bo'lamasan, o'zingni xohlagan yo'nalishingni topsang, rostdan ham agar qiziqayotgan bo'lsang, biz bu любом случае seni podjerka qilamiz. Lekin menga ota-onam aytib berishgan, tog'alarim aytib berishgan, oyim aytib berganlar, что meni dodam bilan buvlarim qarshi bo'lishgan ular san'atkor bo'lish uchun. Meni tog'alarim, onalarim san'atkor bo'lishiga qarshi bo'lishgan. Aytib berishgan, men esimda meni bibim, buvijonim, oyim, onalari Shirin Azizova juda qattiq qo'l bo'lganlar ona. Shirin aka deyishardi deb aytardilar menga. Arsen aka bo'lardi. Institutga kirayotganlarida hamma o'rtoqlariga, do'stlariga komissiyaga aytganlar, "Meni agar bolalarimni o'qishga qabul qilsang, men sendan voz kechaman" deganlar. Ekzamen o'tgan komissiyadagi odamlar hamma ko'rishgan. Keyin Shirin akani oldiga, meni bibim oldiga kelib ketishgan. Men bolalaringizni qabul qilmasdan, bilmayman, men yomon baho qo'ya olmayman bularga deb ketishgan. Bular vrajdonni sizdan o'tgan, bu yerda yo'q degan narsani o'zi yo'q. Mushtaribonu Valijon Shamsiyevning to'ng'ich qizi. U mashhur insonning farzandi bo'lish borasidagi qiyinchilik va yutuqlar haqida gapirdi. Mashhur insonlar el nazaridagi insonlar hisoblanadi. Insonlarni baribir har xil insonlar bor, ularning ko'zlari bor. Endi xalqimizda ko'z tegish degan so'zlar bor. Minus tomonlari juda ham ko'p emas, lekin bemalol yura olmaydigan paytlarimiz ham bo'lgan. Misol uchun yoshligimizda dadam aylantirishga olib chiqsalar, yo bu joyga damogani borsak ham, damogandek bola emasdik. Oddiy oilalardagi bemalol dam olib, o'ynab kulib ko'chalarda, misol uchun parklarda yurolmasdik, chunki hamma talab tashardi, rasmga tushaylik, dastxat qo'yib bering degan gaplar bo'lardi. Ikkigin shu maktabda yo'q-yo'qda yurganimizda ham Valijon Shamsiyev qizi, mana farzandlari deb hamma alohida e'tibor berishlardan men xijolat bo'lardim. Boshqacharoq hammadagi harakat ham qila olmaysiz. O'zingizni har doim tutib yurishingiz kerak. Ko'pchilik tanib oladi, ayniqsa men juda ham o'xshayman ularga. O'shancha ko'pchilik bilishmasa ham o'xshirkansiz deb aytadi. Men qizlarman deyman keyin. Lekin ko'pincha aytmaslikka harakat qilaman. Iloji boricha aytmaslikka shu yangi tanishgan insonlar bilan. Chunki qanaqadir boshqacha muomala ham boshlanadi-da ular tomonidan. Ozgina keyin meni boshqacha qabul qilish boshlanadi. Buni qiz bularning qizlari shuning uchun shunaqa gaplashyapti degan. Shuning uchun bekitishga harakat qilaman har doim. Tojir Rahmon Abdullayev aktyor va boshlovchi Rixstilla Abdullayevning farzandi. U hozirda aktyorlik bo'yicha saboq olmoqda. U bu tanlovni o'zi qabul qilganmi yoki syomka jarayonlariga meni ko'p olib ketardilar dadam? Va men buni ko'rardim, kuzatardim. Adashmasam shu yoki 3-chi yoki 4-chi sinfimda shu san'atga bo'lgan qiziqishim ortib borishni boshladim va aktyor bo'lishni niyat qildim. Dadam o'zlariga ham aytdim, aktyor bo'laman dedim. Nima qilasan? Qiyin kasb. Unaqa, bunaqa dedilar, lekin baribir men boshqa sohani tanlay olmadim. Doim bizni oyim bitta o'zlari bizani katta qilganlar, men bilan opamni syomkalarga borardilar. Bo'sh vaqtlari bo'lmaydi. Teatr bo'lsa teatr, syomka bo'lsa syomka, i doim bizani olib yurardilar. E'tiborsiz qolmaydilar.
Şu siyomka jarayonlarda, teatr sahnelerinin orasida shunaqa katta bo'lganmiz. Hamma yerda ulgurardilar. Eng katta yordam uyda o'zim ustozim bor, dadam borlar. Nimadir tushunmay qolsam, kelaman kechqurun ular ishdan kelarlar. Dada, mana shunaqa yordamingiz kerak. Qo'limda yoki monolog, yoki she'r, yoki bir adabiy parcha bo'ladi. Aytib beraman, yodlab aytib beraman. Va bir maslahat beradilar. Bunaqa joyda bunaqa gapir, mana bitta ozgina fikrlar, holatni ber. Qolganlarga qaraganda, meni uyimda baribir eng katta ustozim bor, bu dadam. Gavhar Zokirova va Jamshid Zokirovning muhabbatiga ko'pchilik havas qiladi. Oxirda ota-onasining sevgisi haqida to'lqinlanib gapirdi. Ularni bir-biriga bo'lgan hurmati, mehri u dunyoda shu bitta bo'lgan bo'lsa, ularniki bo'lgan bo'lsa kerak. Ko'rinishi Ilhom Farmonovga o'xshasa-da, Islomning yangi qo'shiqlari dadasining ijod yo'lidan biroz uzoqroq. Yurib tanamda harorat yo'q, sendan kechmoqlikka menda jasorat yo'q, undan ko'ra ko'ksimga otilsin no'q. Kechmayman yo'q, ketmoqdasan kutmoqdaman, qara qancha alam yutmoqdaman, sensizlikda cho'kmoqdaman. Hozirda harakat qilamiz, izlanyapmiz. Har xil yo'nalishda, har xil janrlarda qo'shuvlar ijro etib ko'rib, qaysi biri yarashadi, qaysi biri yopishibotdi odamga, qaysi birini xalq qanaqa qabul qilyapti xalqimiz, yurtdoshlarimiz. 18 yoshli Tojirahmon dadasiga munosib farzand bo'lish uchun nimalarga ahamiyat beradi? Avvalambor tarbiyamga e'tibor berishim kerak. Kiyinishimga, kiyinish madaniyatimga. Va albatta so'z nutqiga avvalambor shunga e'tibor berishim kerak. Hatto institutda bir xil payt o'shani sahna nutqi o'zimizni darsimiz bo'lsa, meni shu ustozim har doim premier bo'lishimga harakat qiladi va men bilan ko'proq ishlashga harakat qiladi. Bugungi qahramonlarimiz ota-onalarining tanqidiga qanday munosabat bildiradi? Ko'proq men tanqid qilsam kerak, chunki ular tanqid qilmaydilar. Nimanidir yaxshiroq bo'lishi uchun uni bunaqa qilish kerak, buni bunaqa qilish kerak deb turadilar, lekin u ko'proq ijod jarayonida emas, qanaqadir ro'zg'or masalalarida. Chunki men juda og'zda insonman, haddan tashqari. Ular juda chaqqonlar. Shu masalada sal tanbih bergilari keladi-yu, innamillar ham, lekin sezib turaman. Ozgina dedilar. Azgina oz, aktyor baribir sal ozg'iroq stroyniy bo'lish kerak dedilar. Shunisi azgina alam qildi. Xato qilding degan demaydilar. Prosta sekin yo'nalishini o'zgartirib, yo'lini ko'rsatib yuboradilar. Xato qilding degan narsa juda ham grubiy kritika qilmaydilar. Yordam beraveradilar agar sezayotgan bo'lsalar. Iloji boricha o'zing qilgin deydilar. Mana bunaqa narsa, sen birinchi boshlab ko'rgan, qilgin. Shu narsaga erishgan, oxirida men ko'raman, agar u bu meni zamichaniyam bo'lsa, sekin yo'llantira olaman deb aytadi. Oxirda Jamshid o'zi sevgan insonga turmushga chiqqan. Gavhar Zokirova qizining tanloviga qanday munosabatda bo'lgan ekan? Ular ikkovi ham qarshi bo'lishmagan. Sen shu insonni tanladingmi? Sen shu inson bilan yashaysan. Mas'uliyat o'zingni bo'yningda. O'ylagin. Chunki to'ydan oldin qanaqadir bir g'alati hislar bo'lgandek, nima bo'lyapti, turmushga chiqqan bo'lmasa yoshmasman, 23mi 24 yoshimda edim. Shunda ham onam aytganlarki, yaxshilab o'ylagin, o'zingga havola bu narsa. Hech kim seni hozir turmushga chiqqin demayapti, lekin yoshmassan, 17 yoshda emassan, o'ylagin. Ko'proq otam bilan emas, onam bilan bu narsa to'g'risida gapirganmiz. Shunda to'g'ridan to'g'ri, ha, shu insonga turmushga chiqqinam demaganlar, yo'q demaganlar ham, chunki haqiqatdan bu mani qarorim edi. Biz bir-birimizni yaxshi ko'rib, o'zimizga qaror qilganmiz. Shuning uchun ham mas'uliyat o'zingni bo'yningda, o'zing qaragin, o'zing o'ylagin deb aytganlar. Firdavs uning qaysi xislati onasiga yoqmasligini ochiqladi. Juda ko'p maslahat so'raganim ham ularga yoqmasa kerak deb o'ylayman. Iloji boricha o'zingni uje xalqigan deb, lekin
Her doyum ulanık kongilleri ben için balan oturadı. O için ki haklıymam mı, haklamıyam mı? Doyum mesele hatırlamadı. Köpçülüğü eğitirdi, valla can resimge çüştü yaşı göredi. Ali, kol geçükenden resimge çüşken yaşı. Kızını durmuş uzatar baytı, Valijon bu fikirden kaytışke ham bir bahiye kolgen. Şuna kabulgen ki bunu durmuş ortağım özleri yan bilmiydiler. Bitti hazır sırlağçılarda. Anu, su uçulukki gelişken de, razı bulup durgen paytlarda dedem kızgan gellerden şap çıkıp, avvela aldım ki, bana aldılar ki çakır geller kızım, razı mısın? Şuna kadar savallı bir geller ki, razı mən de etkenimde koy ki şunu has tuhtatili şunu belki hazır vaktimizdir ki rahatırmış ki çıkarsan de kana kadar içlerde kızganış bu genini hız kıyamma o şimdi. Kaytar var ilim ikin su içilene digin gefleyem bu geni. Korsatu davamı da Rıslıl Abdullayev Dilnoza Kubayevanı nimi uçundur aşkıladı. Ziyoda uydan ketmoqchi bo'lgani rost mı? Farangiz Rejametova haqida ukasining haqiqatlari. Sanda, sanda, sanda beparvo zonim sanda, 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 sanda yondirasan gulxanda, sanda, sanda, sanda dilimda jonu tanda. İslom odamlar uni san'at olamida Ilhom Farmonovning farzandi deb aytishlariga qanday munosabat bildiradi? Qayerda bo'lmang, qayerda yurmang, nima qilmang? Ilhom Farmonovni farzandi deysa, men ichimdan Xudoga shukr qilib shunday inson farzandiman. Yaxshi insonni farzandiman. G'ururlanib bir ichimdan quvonib ketaman. Men ham xoliman. Tilla o'tgandan keyin Islom Farmonov otasi, Islomjonning otalari, adalari keldi. Kutib olishligini. Gavhar Zokirovani turli mishmishlar ranjitganmi? Ularni ko'proq dilini og'ritadigan narsalar mishmishlar emas. Odamlarni befarqligi, odamlarni o'zini kasbini yaxshi bilmasligi, ko'proq ranjiydilar, bilasizmi kimlardan? Jurnalistlardan. Haligi hech qanaqa ma'lumot yig'may, bilmay, so'rab surishtirmay o'tkazib qo'yib, hali 100 yil oldin berilgan savollarni beradigan, shulardan juda qattiq ranjiydilar, juda qattiq xafa bo'ladilar, jahllari ham chiqadi. Bunday intervyuga kelayotgan odam sal so'rab surishtirmaydi, hozir internetda hamma narsa bor, yoki bunday jurnallardan ma'lumot juda ko'p. Shularni oldin tanishib olib, keyin savolini bermaydimi deb ko'proq mana shunaqa kasbiy tarafdan kamchiliklar bo'lgan insonlardan ko'proq xafa bo'ladilar. Internetda Rixsil Abdullayev Dilnoza Kubayevani rashk qilishi haqida gaplar tarqalgandi. Toji Rahmon bunga munosabat bildirdi. Endi dadam uni partnyor sifatida rashk qilaman deganlar. Onam ham buni to'g'ri qabul qilgan. Endi do'stlarim orasida mana shunaqa hazil tarqamaydi. Chunki ular meni ham bilishadi, dadamni ham juda yaxshi tanishadi. Meni o'rtoqlarim menga bunday gapira olmaydi chunki meni ham hurmat qilishadi, men ham ularni hurmat qilaman. Bo'lgan endi. Bir xil bo'ladi endi men hazilona javob qaytarishga harakat qilaman. Undan bir bilan unga tushuntirib berish baribir befoyda bo'ladi odamga. San'atni tushunmagan odamga san'atkor haqida tushuntirib berish juda qiyin. Fatima Rejametovaning farzandi Husan va Zuhriddin Rejametovlarning jiyani bo'lish o'qish jarayonlarida Firdavsga yordam beradimi? Men o'zi o'qishga kirganimda ham ko'pchilik lekin bilmagan. Men chunki oyimni ham olib bormaganman. Yoshligimdan shunaqa narsa, shu oyim na maktabimga, na kollejimga iloji boricha bormasligiga harakat qiladilar. I men ham shu narsani aytmasligiga harakat qilaman. Hamma bilan teng bir xil. O'qishga kirganimda ham ko'pchilik bilmagan lekin. O'qish jarayonida keyin sekin-sekin baribir o'tdan-o'tdan gap chiqib, hamma bilib oladi. No, alohida shu narsaga aksentirovat qilib, boshqacha e'tibor unaqa narsa yo'q. Gavhar Zokirova ma'rifatparvar olim Abdulla Avloniyning chevarasi hisoblanadi. Bundan ko'pchilikning xabari bo'lmasa kerak. Oxista bu boradagi fikrlarini bildirdi. Biz yoshligimizdan bilardik Abdulla Avloniy, lekin kimligini bu darajada, bu qadar buyuk insonligini bilmasdik, lekin yoshligimizdan portretlar turardi uyimizda. Keyinchalik chop etilgan kitoblar bor, hamisha uyimizda turadi. Keyin pedagoglarning malakasini oshirish instituti Abdulla Avloniy nomida u yoqqa ham ko'p chaqirishardi, ko'p uchrashuvlar o'tkazilardi. Lekin
ko'proqmini ommaga ma'lum bo'lmagan bu narsa. Ziyoda otasi Kozim Qayumovni kutilmagan vaziyatlar tufayli ranjib qolgan paytlari nima qilishi haqida gapirdi. Adamlar ko'pincha qattiq xafa bo'lsalar, o'zlariga kirib ketadilar. Hech ham bildirmaydilar bu narsani. Jim bo'lib qolsalar biz bilamiz, xafa bo'ldilar. Ve albatta kechirim so'raymiz. Yonlariga borib, quchoqlab, o'zi ko'p farzandli bilasizmi, qiz bolada ayniqsa otasiga bo'lgan mehrini bildira olmaydi, gapira olmaydi. Otasi ham qizini qanaqadir boshqacha, endi kattaroq bo'lgandan keyin kichkinaligida erkak edi, lekin kattaligida unaqa mehrini ko'rsata olmaydi, lekin bizda buni aksi. Biz qaytanga juda ham yaqinmiz va xafa qilmaslikka harakat qilamiz. Men juda ham qo'rqaman ularni xafa qilishga. Olmasın yuman okun günlerge hadik solmasın yollar karak sonuçtan gözler tolmasın gülüm yaşay hayatta kumanıp yaşay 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 gülüp yaşay hayatta İslam dadasiga o'xshashga harakat qiladi mı? Tashqaridan shu narsa men xislatimga o'xshayapti, men xislatimga o'xshayapti deb tashqaridan eshitish yaxshi ko'raman. O'zimga o'zim baho berishni o'xshatib yuborishni yomon ko'raman. Unda o'xshab ketib qolaman, aka, unda qilsam. Albatta, yaxshi insonlar-ku. Yaxshi insonga o'xshagis keladi-da. Ba'zi paytlarda Tojirahmon dadasi o'ynagan rollarni tanqid qilar ekan. Yaqinda bir seriallari chiqdi, chiqqan Baxt ovchisi degan. Qaysidir bir epizodda aytganman, sal o'ynab yubordingiz mana shu desam. Ha, to'g'ri, san aktyorsan, men hech kim emas deganlar. Qazil tariqasida yuvib ketganlar hamma narsani. Oq sevaman degin, degin, degin. Xo'p sevaman degin, degin, degin. Ishqsiz hayot qayg'u, qayg'u, qayg'u. Sevgi baxtli tuyg'u, tuyg'u, tuyg'u. Oq sevaman Muhtari Bonu turmush o'rtog'i bilan birga Layli va Majnun nomini olgan guruhda ijod qilmoqda. Undan mazkur guruhning tashkil topishi qanday bo'lgani haqida so'radik. Avvalo yoshligimdan beri san'atga qiziqqanligim sababli yoshligimdan qo'shiqchi bo'laman, san'atkor bo'laman deb yurardim. O'shanda qizim qo'y, bu yo'l juda ham og'ir yo'l. San'atdan non yeyish uchun temirdan tish bo'lish kerak degan gaplarni ko'p gapirardilar. Qo'y tinchgina boshqa kasbni tanlagin deb ko'p qarshilik ko'rsatganlar, chunki o'zlari san'at yo'lida bo'lganlar uchun qiyinchiliklarni ko'rganlar uchun menga ko'p shunaqa gaplar aytardilar. Men hattoki maktabni bitirganimdan keyin ham san'at kollejlariga topshirmoqchi bo'lganman, shunda ham yo'q deganlar. O'shanda baribir san'atkor bo'laman deb shu yo'lga kirganman. Oldindagi daqiqalarda Rixsilla Abdullayev farzandiga qanday cheklovlar qo'ygani haqida bilib olasiz. Ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, Ziyoda dadasi bilan tortishib qolib, uydan ketmoqchi bo'lgan. Xo'sh, bu qanchalik haqiqatga yaqin? Katta opam endi balki 17 yosh paytlarida esimda nimadir g'iros yig'laganlar, odamlar o'zingni bos deb qilganlarida, keyin ozgina xafa bo'lib qolishgan bir-birligidan. Endi hozir o'sha 17 yoshli o'sha paytdagi opam hozir 30 37 yosh, 20 yil bo'pti voqeaga. Men esimda kichkina bo'lganman, qarab turganman o'shanda. Lekin biz uydan ketamiz deb hech qachon odamlar bilan hech qachon janjallashmaganmiz. Tojirahmonning ustozlari uni Rixsilla Abdullayevga o'xshatishadi. Ha, institutimda bir o'qituvchilar ko'p aytadi, dadam bilan ulfat bo'lishgani uchun o'g'lingga yaxshi tarbiya bergansan, rahmat senga. Aktyorlik jihatdan ham yaxshi bir maslahatlar berasan, ko'ramiz. Ya, meni dadamga maqtashganda dadam rosa suyunib ketadi. San'at olamidagi insonni qo'llab-quvvatlaydigan hamrohi bo'lsa, nur ustiga alo nurdir. Bu borada Gavhar Zokirovaning omadi chopgan. Onam adamni parovoz edilar. Turing, qilaylik. Chunki adam ko'proq his qilib qolardi. Menda ham mana shu narsa bor. Adamga o'xshayman. Chunki shu bir nima o'xshamasa, ha, shunaqa ekan. Biz qilib o'zimizdan qobog'imizga anaqa kirib qolamiz. Onam bu narsani yo'qib tashardilar. O'shaning uchun ularni oilasi ideallaydi de. Chunki adamni kuchlar emas, ularda qanaqadir ishonch kamroq edi de o'zlariga. Shunaqa iste'dodli odam bo'lib turib ham o'zlariga ishonchlari uncha yo'q edi. Onam siz zo'rsiz, sizdan zo'ri yo'q deb mana shunaqasiga ko'tarib olib ketardilar de. Ruhan adamda tug'ma talant edi. Onam ko'proq mehnat orqali, hamma narsa mehnat orqali onamda. Adamda tug'ma talant.
İslomning dadasidan yashiradigan qanday gaplari bor? Biz ochuvchasiga aytamiz odamlarga. Odam aytadilar, aldamanglar deydilar. O'g'lim, bolalarim, hech qachon aldamanglar ota-onalarni. Nima bo'lsa ham to'g'risini aytinglar, uyalmanglar, qo'rqmanglar bizdan. Nima bo'lsa ham to'g'risini aytinglar, biz shunga qarab sizlarga chiroyli tushuntiramiz, javob beramiz, aytamiz, mana noto'g'ri yo'q, mana yaxshi deb chiroyli tushuntiramiz deydilar. To'g'risini aytsam, oynay jahonim narsani aytgim kelmaydi. O'zlariga aytgim keladi. Shu kelamiz, oramizda sir bo'lib qolsin shu narsa. Rejametovlar oilasidagi og'ir judolik barchaning yodida. Firdavs opasi Farangiz Rejametovaning vafoti haqida. Biz o'zimiz chumiy qolganmiz, nima bo'lganini men ishda bo'lganman, oyim uyda bo'lganlar. Bir payt telefon bo'ldi, ishxonada yuribman. Telefon bo'ldi. O'g'lim tez banitsiga borgan. Openi mashina urib ketibdi vechdi. Qanaqa nima bo'ldi deb ichmadi, voqma qilmadi. Sekin o'zingni bilib borgin deb ichdi. Borsang, u yerda o'rtalari bor ekan. Borishim bilan telefon qilgan, biz ham yo'lga chiqamiz deb ichgan. Ular uzoqroq yo'ldan kelishotdi, uydagilarim. Men tez bordim. Birinchi balinsiga bitta balinsiga bordim, u yerda qidirdim, topolmadim. Ularni boshqa balinsiga olib borishgan ekan travmatologiyaga. O'tdi, uzr takrorlayman. Bugun mumkin. Jonajon tarozim vaznimni naqd 1 kilogramga kam ko'rsatdi. Oppa. Bekor qilasiz nonushta qilib. Men sizning o'rningizda bo'lganimda avval tarozni tekshirtirgan bo'lardim. Balki taroz buzilgandir. Rixsilla Abdullayev Tojirahmonga qanday cheklovlar qo'ygan? Uyga kech kela olmayman. Juda bu jihatda juda qattiq qo'l menga. Men yaqinda pravo oldim, lekin mashinani hali berib berishmaydi. Ba'zi gap-so'zlarga qaraganda Jamshid Zokirov Gavhar Zokirovaning yuragi tor bo'lgani uchun ham erta o'lim topgan. Oxirida Jamshid bu so'zlarini qat'iy inkor etdi. Uzoq yotishlarining sababi ham onam qo'yib yormadilar adam. Agar onam sal undoq bo'shroq bo'lganlarida adam tezroq ketardi. Onam ushab turdilar, deysizmi? Bizni qo'yib yormadik. Onam qo'yib yormadi otamni. Qanaqa bo'lsa ham, kasal bo'lsa ham yashasin. Olimda bo'lsin deyurdilar-da. Oyoq qo'l ish nima bo'lsa hali anaqalarni bo'ladi-yu, hali insultdan keyin oyoq qo'l ishlamaydiganlar ko'rsinlar. Aytdilarki, qanaqa bo'lsa ham yashasin edi. Olimda bo'lsin. Oxiri kim ham aytgandek bo'ldiki, bo'ldi qo'yvor. Qo'yvor degandek bo'lishdi-da. Kimdir aytdimi yoki nimadir bo'ldimi? Ushab turdilar-da. Ketishlarini hech kim xohlamadi, lekin onam ushab turdilar. Nimaki bo'lsa men turib beraman, faqat ketmasinlar. Ali qonlar bo'lmagan paytda kasal bo'lganlar, ali aytishadi, ali yotish mumkin emas, turish kerak, harakat qilish kerak. Turing. Yashaymiz, yashaysiz, harakat qilish kerak edi. Mana shunaqasiga boshida shunaq qildilar, keyin qarasalar bo'lmayapti, keyin tinch qo'ydilar. Lekin nimaki imkoniyat bo'lsa hammasini ishlatib ko'rdilar. Unaqa yuraklar tor bo'lgan uchun jam yo'q. Oxirigacha mana aytib berganlar intervyularda. Hattoki o'sha paytda ham hali jonlari og'risa, shunda ham onamni o'ylardi odam. Siz xafa bo'lmadingizmi? Sal qattiqroq anaqa qilib qolsalar, endi og'riq kuchlik bo'ladi-ku. Qattiqroq ingrasalar ko'proq onamdan xavotir olardi. Bu farzandlardan ota-onalari faxrlangan kun haqida so'radik. Zulfiya mukofotiga, davlat mukofotiga qatnashgandi, juda ham faxrlanib, hammaga gapirardilar. Nimadandir xursand bo'lsalar, misol uchun shu Zulfiya mukofotiga qatnashayotgan bo'lsam, she'rlar yozganimda ko'p nima deydi, shu adabiyotlarni o'qigandim, faxrlanib kimlargadir gapirib berardilar. Shunda faxrlanayotganlarni, mendan xursand bo'layotganlarni his qilardim. Chizgan rasmlarim, asarlarimni ko'rib ham juda ham ilhomlanib faxrlanganlar. Asarlarimdan o'zlarini konsertlariga ham dekoratsiyaga katta qilib olib chiqqanda o'shanda men juda ham xursand bo'lib ketganman. Shu men uchun juda ham boshqacha nima deydi, tuyg'u bo'lgan. Menga surpriz qilganlar-da o'shanda. Hasti hasti kat jaye raste zindagi yu hi chalte rahe
mili yağım, bedlengi nahım, dünya çahi bedelde rahi. Sevimliydi, sevimli mektep açılgendi. Ulegi etmezden, uzun videoları geçişi, uzun yuvarı, uçta kastiğinden uzun oldu. Ama bilme geldi. Kegin otkeller o hattına yuvarı 5000 tane. Odamla 17'de otkemiz iştirakçı ve uşende doğrusu kursan bu geldi. Kegin bana televizörle de, jurnalist sıfatı da 8-8 faaliyetimi başladım. Uşende hem korup, cüdeyen bir etelli. Kızım, ben sana fakirlenemem, sen uzun eriştiğine, şu narsa geldiydiler. Hazır. Oşe teatralni institutni bitirayotgan bo'lsam, o'qishga ham men bordim. U ekzamen paytlari, opam o'tib qolgan paytlari, janoza paytlari edi. Bismillah deb uydan chiqdim. Janozada uydagilar o'sha yerda o'zligi og'ir bo'lib yurishdi. Men chiqib ekzamenga borib, shu sostanyada shu ahvolda ekzamenni topshirib keldim. Va oradan vaqt o'tgach ekzamenning javoblari chiqib ketdi. Eng katta ball olgan o'zim bo'ldim. Birinchi o'rinda katta oralik bilan o'shanda o'rinlangan deb o'ylayman. San'atkorlar hayotida bo'ladigan turli gap-so'zlar Kozim Qayumovni ham chetlab o'tmagan. Bitta o'zim qolib ketgan kimdir us kelib san'atdi bunaqa deb ustimdan kulgan vaziyatli bo'lmagan, lekin har xil eshitdim-mi, mana bunaqa ekan, bunaqa ekan, rostdan shunaqami deb mana so'rashardi-da. Men yo' derdim. Keyin bir marta yig'laganman ham ojonimlarga borib. Nimaga bunaqa desam, bo'lmagan gaplar, o'rganish kerak endi bunga, ko'nikish kerak. Masalan, shu kichkinaligimizda Kumush Razoqov bilan ko'p qo'shiq aytardilar duet. Buni sizlar ham eshitgan bo'lishingiz kerak. Bu mishmish o'shanda juda ham qalbim og'rigan va men bunga ishonganman. Endi kichkina bo'lgansiz-da bir maktab paytida shu turmush o'rtog'i ekan Kozim Qayumov, bular birga ekan deshgan, rosa yig'lab xafa bo'lganman. Masalan, yaqinda ham qanaqadir bir o'rinsiz narsalarni eshitdik va hayron bo'ldik ular haqlarida. Ijtimoiy tarmoqda, ya'ni bitta intervyularni noto'g'ri talqinda qo'yishgan, ya'ni sarlavhasini noto'g'ri yozishgan va o'zlari o'qib ozgina dillari og'ridi. Filmka jarayonida serialmi, ko'rsatuvmi, o'zini kasbini bilmay ko'p xato qiladigan odamlarga odamlardan ko'proq ranjiydilar. Bunga juda ham bir qattiq turarliki, odam o'zining kasbini bilmasa ham o'rganishga harakat qilish kerak. O'rganish kerak, ayniqsa karantinda ular onlayn repetitsiya qilishgan o'zgalar dardi deb nomlangan spektaklni. O'shanda juda qattiq xafa bo'lar, jahllar chiqardi. Nimaga bular o'zini ustida ishlamaydi? Tayyor manaman. Hammasini savolini bersam, o'rgataman, hammasini aytaman. Men bular bunchalik befarq. Nimaga bunchalik o'z kasbiga bepisan deb shularga juda ham xafa bo'lib ketadilar ko'pincha. Mish-mish bo'lsa ham unaqa ahamiyat bermanglar. Bugun yog'gan yomg'ir seni iska solibdi. Hayollarim sen tomonga olib ketibdi. Islom ham suhbat davomida dadasi bilan bog'liq mishmishlarga to'xtaldi. Bunaqa narsalar eshitganman men yoshligimdan. Uyimizga ham kelishgan, lekin juda ko'p odamlar kelmaydi-ku, to'g'rimi? Men xotinimman, men xotinimman, men xotinimman, men xotinimman deb kelavermaydi-ku. Adam uylanishlardan oldin qizlardan sovuch kelgan odamlarga. Yomon berin deb gapirdiz-a, lekin. Ya, adamga paytida qornida bolasi bilan ham kelib, men xotinimman deganlar juda ham ko'p bo'lgan. Bunaqa gap so'zlar ko'p bo'ladi. Tojirahmon hali yosh bo'lishiga qaramay, oilasi nomiga dog' tushirmaslik uchun ba'zi do'stlaridan voz kechgan ekan. Meni noto'g'ri yo'lga chaqirishgan do'stlarimdan kechgan. Endi kechmaganman, uzoqlashganman. Hali ham gaplashib turamiz, hali ham suhbatlashib turamiz, lekin bir xillari bilan ozgina orani ochiq qilganman, chunki bilardim. Qayerdadir gap bo'lib qolsa, dadamga yetkazilsa juda qattiq xafa bo'ladi. Siz aytganing tarsaki bermanglar. Psixologik jihatdan shunaqa meni sindirib qo'yanlarki, o'zimni o'zim yeb yuraman 2-3 kun. Bu og'ir jidolikdan keyin Fatima Rejametovaning oyoqqa turishi oson bo'lmagan. O'sha birinchi kunlardan boshlab men iloji boricha bo'sh vaqt bilan qolib ketmasliklarini oldini olib,
Doim u bu narsa bilan band qilishga harakat qildim oyimni. Chunki bo'sh qolgan vaqtlarida bunaqa sostaniyada odam agar o'zini bunaqa yaqin odamini yo'qotib qo'ysa, o'zini yo'qotib qo'yadi. O'zini bilmasdan bu juda qiyin holat. Doim o'shanga band qilib bu narsa bilan ishlablam yoki u bu joylarga olib borib doim bandlik qilishga harakat qilganman. Hamma ham muhabbatning o'limidan so'ng o'zini oson o'nglay olmaydi. Gavhar Zokirova bu borada boshqalarga o'rnak bo'la oldi. Hamma ham bunaqa katta yo'qotishdan keyin o'zini o'nglay olmaydi. Onam juda ham kuchli inson. Qaysi ma'nodaki adam o'tganlardan keyin shunchalik o'zlarida kuch topib, hali birovni rahmini keltirib, ay, beva qopti, bechara demasliklar uni uchun emas. O'zlarida kuch topib, hozir hamma joyda bandli, syomkalari ko'p, rol o'ynayotganlar teatrda hech qaysi bo'lmay qolsa ham o'zlarini band qilarlar. Shu bilan o'zlarini ovuntiryaptilar. Dadam men uchun tilli insondir. Aytgandek ustozim, dadam. Vaqtida qattiq qo'l, vaqtida hazilcha, hazilkash, vaqtida sirdoshim. Dadajon, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Doimo baxtimizga sog' bo'ling, omon bo'ling, hech qachon charchamang. Doimo bardam, baquvvat inson bo'lib yuring. Adamlar bilan biz juda ham yaqinmiz. Adam hamma bilan yaqinlar, oilada, farzandlar bilan, qizlar bilan juda ham yaqinmiz. Kelamiz, ketish yaxshi ko'ramiz. Uzoq yo'llarga gaplashib kelamiz. Har xil narsalarni eslashib. To'g'risi bunaqa so'zlarni aytganda ozgina ko'zga yosh ham keladi. Har bitta hayotimni har bitta yo'lida siz borsiz. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Bizga juda ham keraksiz. Shuning uchun rahmat etaman kattakon hammasi uchun. Bugungi kungacha nimaga erishgan bo'lsam, hamma narsaga oyim sababchilar. Shu narsaga men oyimga har kuni o'zi rahmatimni aytaman, lekin yana bir bor rahmatimni aytmoqchiman. Oyijon, men sizni yaxshi ko'raman. Sizga hamma qilgan narsalaringiz uchun rahmatimni aytib qolaman. Uyda ham o'zimga aytaman, onamga bizi qanaqadir ham bizi ham ularga ko'makdosh bo'lishimiz kerak, nafaqat ular bizlarga. O'zlari aytadilar, yaxshi ham san tug'ib qo'ygan ekanman, yaxshi ham san bor ekansan, yaxshi ham bolalarim bor deydilar. Lekin aslida bizdan ko'proq bo'lish kerak. Chunki ular beradigan hamma narsalarni bizga berdilar, ortig'i bilan. Mehr berdilar, beryaptilar ham. Adam bilan shunaqa go'zal bir hayot kechirishdi. Biz shu go'zal hayotni ko'rib yomon odam bo'lmadik degan umiddaman. Yana ham ko'proq mehr berishimiz kerak onamizga. Yana ham har kuni, har daqiqada onamizga faqat rahmat deyishimiz kerak. Ko'rsatuv so'ngida yana bir qator shou biznes vakillarining farzandlari haqida ma'lumot beramiz. Man mashinamda boraman, to'rtta qizga otaman, xorim-xorim kuylayman. Jahongir Pozilxonov o'zbek shou biznesining ser farzand vakillaridan. Uning 2 o'g'il va 3 nafar qizi bor. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rashid Xoliqov 4 nafar farzandning otasi. Xonandaning 3 o'g'li va 1 qizi bor. Uning to'ng'ich farzandi Sanjar Xoliqov otasining izidan borib ijod yo'lini tanlagan edi. Biroq ma'lum muddatdan keyin u san'atni tark etdi. Lola dag'i xazolar. Barcha parilar ey jon, girding dazoru hayron. Go'yo erur namoyon oy tegrasida xona. O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov 4 farzandning otasi. Uning Robbiya, Laylo, Zinnura ismli qizlari va Jafar ismli o'g'li bor. Xonanda 2 qizini turmushga bergan. Sevgi sabab muhabbat sabab yer osmon visol talab. Sevgi sabab
O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Izzatilla Ibragimov rafiqasi Nilufar bilan ikki qiz va bir o'g'ilni voyaga yetkazmoqda. Shahzoda ikki nafar o'g'ilning onasi. Uning katta o'g'li Xalid ma'lum muddat qo'shiq kuyladi, biroq hozirda boshqa ish bilan shug'ullanmoqda. Kecha oqshom falakdan oy bo'zarib botganda zuhro yulduz. Shohjahon va Zohirshoh Jo'rayev. Ular allaqachon muxlislar e'tiboriga tushgan. Bu xonandalar O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayevning farzandlari. Bayram muborak, dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona, tug'ilgan kun muborak, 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 tug'ilgan kun muborak. Farruh Komilov, Ravshan Komilovning o'g'li, ijodiy yo'nalishi dadasinikidan farq qilsa-da, Farruh ham o'z muxlislariga ega. Jigarlaring yoqdi, onang bag'ri bo'ldi to'q, bu judolik o'tidan o'chmagaysan to'abad, jigarlaring yoqdi. Ota kasbini tanlagan yana bir ijodkor Ibrohimbek Mahkamov. U Tohir Mahkamovning farzandi. Ibrohimbek hozirda otasidan san'at sirlarini o'rganmoqda. Goh shunday baytim keladi. Sizga bir gap aytkim keladi. Qurusin ko'ngilning. Sardorbek Rasulov, Xurshid Rasulovning farzandi. Sardor so'nggi paytlarda ijodda ancha faol. U otasining yo'lini davom ettirmoqda.